Barchalarga assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan har doimgidek Boss Vlogs kanali, do'stlar. Bugungi roligimiz qadam yurib pul ishlash haqida bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik kutayotgan video, O'zbekiston ilovasi Ecofall fuqaro ilovasi haqida gaplashib o'tib ketamiz, do'stlar. Ya'ni bugun qanday qilib ro'yxatdan o'tish va qanday qilib ishlanishlari, qanday bo'limlari bor va to'lov tizimi ishga tushganmi, to'lov tizimlari mavjudmi, qanday holatda bo'ladi? Bu haqida video davomida bilib olasizlar, do'stlar. Video boshlashdan videomizga maksimal layk bosing va kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obunani bosib qo'yishni unutmanglar. Chunki sizlar aytgan shunga o'xshash foydali va content maker videolar albatta bizning kanaldan topishingiz mumkin, do'stlar. Demak, ko'p kuttirmayman, unda men videoni boshlayman. Xo'p, ilovani biz Play Market orqali yuklab olamiz. Play Marketda siz yozsangiz chiqmaydi. Sababi разработчик lar yoki olib tashlagan qidiruvdan vaqtincha yokida Play Marketda o'zi olib tashlagan. Ya'ni ilova chiqishi bilan juda ko'p odam yuklagan va uni ustiga mana bu yerda reyting pasayib ketgan bo'lsa, ko'p iliq fikrlar bo'lmagan bo'lsa, mana shunaqa globaldan chiqarmaydigan qilib qo'yadi, ya'ni. Bu narsa nimadan bo'lib kelib chiqadi? Mana shunaqa yulduzchalar bunga ahamiyat bermaysiz, chunki ilova juda ham tez chiqarib qo'ydi. Ya'ni to'liq ishga tushirmasdan Play Market platformasiga shu ilovani chiqarib qo'ydi, Play Market, App Store. Shuni hisobiga Instagramda odamlar buni уже reklama qilib, уже ilova chiqdi, to'layapti, mana bunday qilyapti deb, keyin odamlar kirgan, kirgandan so'ng esa bu yerda o'sha ro'yxatdan o'ta olmagan. Birinchi paytda ro'yxatdan o'tish qiyin bo'lgan, ilova hali to'liq ishga tushmagan. Mana bu endi asta-sekin ilova to'liq ishga tushib, asta-sekin уже tepada bildirish tomonlar hamma narsasi ishlashni boshlagan. Ну mayli, sizlar bu yerda qanday yuklab olamiz desanglar, ilovani men havolasini, mana bu yerdagi ulanish havolasini men kooperatsiya qilib qo'yib, video описание siga qoldirib o'tib ketaman. Video описание sida havolasi bo'ladi. O'sha havolani ustiga bosib, sizlar ham avtomatik ana shu diplomatik joyga kirasizlar. Avtomatik bu yerdan yuklab olasizlar. Eko Media markazi tomonidan, davlat muassasasi tomonidan ishlab chiqarilgan ilova. Xo'p, buni endi yuklab olasizlar. Yuklab olganingizdan so'ng esa bu yerda ochish bo'limiga kirasizlar. Ochish bo'limiga kirganingizdan so'ng esa sizda ilovalar mana shu yerdan so'raydi. Boshlash bo'lsa, keyin One ID orqali kirish kerak deydi. One ID, siz 16 yoshdan katta bo'lishingiz kerak va nomingizda nomerdan ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak. Aks holda sizda ilovaga kirgizmaydi. Bu faqat One ID ilovasi orqali kira olasizlar. Chunki bu narsa nima uchun? Odamlarni ana shaxsini tasdiqlash uchun, haqiqatdan shu odam kirib yuryaptimi, туда shunaqa narsalar qilish uchun. Agar oddiy nomerdan ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, juda ko'p odamlar 5-6 ta akkaunt ochib tashlardi. Shu sababli mana shunday holatda qilibdi. Ну, ilova ko'proq muddat ishlatish uchun, to'lovlarni amalga oshirish uchun yaxshi ideya qilibdi. Xo'p, agar siz 15 yoshda kichiklar ham bor, bu videolarimizni ko'radi, 16 yosh kichkinalar, pasport olmaganlar, ota-onangiz nomiga ro'yxatdan o'tsanglar bo'ladi. Onangizdan ro'yxatdan o'tkazib, avtomatik ilovaga kirgizsanglar bo'ladi. Problema bo'lmaydi hech qanaqasiga. Xo'p, bu ilovada men ro'yxatdan o'taman va hammasini to'liq tanishib chiqib, sizlar haqida video qilib chiqaraman. Men o'zim nomimdan o't, men onam nomidan o'taman, chunki men allaqachon balog'at yoshiga yetganman, pasport hammasi bor, lekin nomimda holi sim karta yo'q. Shu sababli onam nomidan ro'yxatdan o'tib, videoni davom etaman. Xo'p, undan tashqari, ro'yxatdan o'tish ko'pchilik ham bilmaydi. Ustiga bossanglar, mana yerda kimdirlar akkaunt ochib qo'ygan bo'lsa, bu yerga logingizni kiritasiz yoki telefon orqali ro'yxatdan o'tib ketasizlar. Yokida agar siz bu ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tish bo'limini bossanglar, mana bu yerda men hammasiga roziman bosib, ro'yxatdan o'tish bosasizlar va bu yerdan standartni tavsiya beraman va bu yerda pasport raqamini kiriting deydi. JSHR, ya'ni pasport ID kartani orqasida 16 san, 18 san qanchadir kodi bo'ladi. Uzun kodi bo'lishini kiritasizlar. Ikkinchi qatorga esa pasport seriya va raqamini kiritasizlar. AD balobatda shunday bo'lsa, o'sha hammasi kiritasizlar. Xo'p, telefon raqamiga esa o'sha akkaunt, ya'ni pasport egasiga tegishli raqam, nomida bo'lgan raqamni kiritib, SMS yuborish bosasizda, bitta selfie qilib olib, bo'ldi. Shu bilan avtomatik One ID ro'yxatdan o'tasizlar. One ID birinchi ko'rayotganlar bo'lsa, bu O'zbekistonda rasmiy ro'yxatnomada turuvchi ilova hisoblanadi. Bemalol o'tsanglar bo'ladi. Xo'p, men video pauza qilib, hammasi ro'yxatdan o'tdi, videoni davom etaman. Xo'p, ilovani to'liq o'rganib chiqdik, ro'yxatdan o'tdik. Hozir endi ilovaga kiramiz. Kirganimizda xuddi shunaqa oyna ochiladi sizlardan. Tepada mana ko'rib turishinglar mumkin. Undan tashqari qo'shimcha anavi ilovalar ham ishlayapti tepadan. Xo'p, bu yerda nima qilasizlar? Bu yerda holi to'lov to'liq ishga tushmagan. Hozir bitta-bitta tushuntirib o'tib ketaman tezda. Qaranglar. Xo'p, vazifalar bo'limi bor. Sizlar kuniga vazifa bajarib pul ishlashinglar mumkin. Mana vazifa bo'limi bor. Mana ko'rishlar mumkin. Daraxt ekish. Daraxt ekishga holi to'lov lekin amalga oshgan ekan, holi qo'lda to'lov qilinadi. Hozir mana bu yerni ko'rsatib olaman. Mana daraxt subsidiya, subsidiya beradi, ya'ni siz daraxt ekkaningiz uchun. Xo'p, mana bu yerda so'rayapti. Masalan, ko'chatlar soni 100 tami, 10 tami, 5 ta ekdingizmi? Yozasiz, daraxt turini tanlang deydi. Daraxt turini tanlaysiz, mana ko'rib tursa, to's, mana shunaqa tanlab, rejalashtirgan ekish sanasi, ekkan kuningizni qilasiz va ekish joyi manzilini yozasiz, joyisiga joyigacha hujjat, keyin ekish joy fotosi, rasmini yuborasiz va pudrat shartnomasi, albatta PDF fayl, bunga shart emas, ikkinchi qatori videosi. Xohlasangiz qo'yasiz, xohlasangiz qo'ymaysizlar. Xo'p, bank ma'lumoti, bank nomi, izoh ixtiyori. Xohlaganingiz yozasizlar. Endi ko'pchilik bu holatda foydalanmaydi. Eng asosiysi esa, xo'p, elektromobil dadangiz yoki kimdir yoki o'zingiz kimdir elektromobil minsanglar, mana shu ham lekin sizlarga foyda. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yerga ma'lumot to'ldirasizlar. Ma'lumotlar полный to'ldirib, bank karta ulab qo'yasizlar. Mana shu rasmdan tashlab qo'yasizlar. Elektromobil minganingiz uchun unga ham qanchadir miqdorda pul to'laydi. Bu haqida ilova to'liq ishga tushsa, hali to'lov ishga tushmagan ekan, to'liq ishga tushgan ekan. Bu haqida ikkinchi qism Telegram kanalimizga yoki YouTube kanalimizga ham chiqaramiz. Xo'p, eng asosiysi biz bu yerda keyin avtobusga ketganingizga ham pul to'laydi. Ya'ni avtobusga kirib, mana plastik kartangizni to'lov qilsangiz, bu Toshkentda ancha ancha rivojlangan, mana shu plastik kartachalarni bunday tekkizib, o'sha joyini rasmga olib, uni qilsangiz ham, unga ham qancha miqdorda pul to'lar ekan, 100 so'm. Manimcha, eng keraklisi bizga mana kuniga 10 ming qadam. Har kuni 10 ming qadam yurasiz, 3 mingmi qanchadir olasiz. Короче, 15, короче, ball beradi. Siz xohlasangiz 10 ming qadam yuring, xohlasangiz yurmang. Yurganingiz, misol uchun, 10 ming qadam yursangiz, misol uchun, qancha miqdorda bu yerda ball berar ekan. Mana 10 ming qadam yursangiz, mana hozir men 100 qadam, 1000, 1 kilometr ham yurmaganman, chunki ko'chaga chiqqanim yo'q. Mana shu holatda yurasizlar. Yurganingizdan keyin avtomatik o'zi hisoblab borar ekan. Google Fit hech qanaqa ilova kerak bo'lmaydi. Mana shu yerda yuraverasizlar, mana shu yerda hisoblab boraveradi. Mana masofa 588, kaloriya, qadamlar 772, 10 ming qadam yurasiz, sizga ball beradi. Faqat buni to'ldirishingiz kerak ekan. Ha, uzr, adashib ketdim bu yerda. To'ldirishingiz kerak. 10 kilometr, 10 kilometr yurasiz, bo'ldi, avtomatik sizga hisobingizga ball tushadi. Xo'p, keyin bu yerda natijalar bo'limi bor. Natijalar bo'limida hisoblab chiqaverasiz. Kalkulyator mana shu yerda hisoblab chiqaverasiz qancha miqdorda. Bu yerda o'zi tushunib olasizlar. Bu yerda keyin yangilash asosiy bo'limlari ja holi to'liq ilova ishga tushgani yo'q, shuni aytganimdek. Keyin bu yerda eng asosiysi mana bu yerda hamyon. Bizga asosiy vazifa hamyon. Mana siz mana shu yerdagi ballaringizni, mana sizga ball beriladi. Ballaringizni keyin puli pul qilib yechib olasizlar. O'zini qanchalik kalkulyator hisob chiqyapti holi, to'lov jarayonida bo'lib chiqadi. Mana bu yerda almashtirish bo'limi bor ekan. Karta ulab qo'yasiz, mana texnik ishlar olib boryapti. Tez orada bu ishga tushadi ilova, to'lov bo'limi. Hozir hamma bal pal ishlaydiganlar, qadam yurganlaringizni hisoblab boraveringlar, yuraveringlar. Sizlar ro'yxatdan o'tsangiz, avtomatik ana shu ilovani internet yoniq bo'ladimi, o'chiq bo'ladimi, iloji bo'lsa yoniq bo'lishi kerakmi, bilmadim, yana ham o'zini datchigi bor ekan. Adashmasam, o'chiq bo'lgan holatda ham menga hisobladi. Bemalol yuraverasizlar. Mana shu yerda karta ulash bo'limi chiqadi, keyin yuborish bo'limi chiqadi. Bu yerda qanaqadir bir to'ldirish bo'limi bor ekan, nima bu? Tarix bo'limi, pul chiqarish bo'limi. Mana shu mana shu yerda ball yig'iladi. Ballingiz o'zi asosiy mana shu yerda balans hamyoningizga tushadi. Keyin o'sha ballni o'sha ulagan kartangizga yechib olasizlar. Eko hamyon bo'limi ham bor ekan. Bu yerda asosiysi eko ball bor ekan. Bu yerda qadam yurganingizga mana bu yerda eko hamyon, manimcha, boyagi vazifalardagi transport, jamoat vazifalar, keyin mana bu yoqqa daraxt ekish, mana shu bo'limlar mana shu yerga qo'shilar ekan so'm bo'lib. Mana bu yerda esa ball bo'lib qo'shiladi. Ballni o'sha aytganimdek, o'sha joylarga pul qilib yechib olsanglar bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, oila tarkibi texnik ishlar olib bormoqda, kommunal to'lovlar, elektr. Ha, aytgancha, keyin kommunal to'lovga ham unaqa qilsangiz bo'lar ekan. Ya'ni siz ballaringizni kommunal to'lovga ham to'lov qilib ishlatsanglar bo'ladi. Mana sizlarga qanaqa imkoniyat. Bu menimcha tez orada ishga tushadi. Hali sentyabrgacha ham bormasa kerak. Ilova mana sekin ishlashni boshlayapti уже, lekin mana bu yerda siz qadam yurib ishlaganlaringizni ishlab olsanglar bo'ladi. Men hozir videoni pauza qilayda, men hozir biroz qadam yurib keyin ko'rsataman. Xo'p, do'stlar, men ko'chaga chiqdim. Bu yerda hozir uyda o'tirib, qo'lingizni silkitib yoki uyda o'tirib aylanib yursangiz bo'lmas ekan. Uyni hovliga chiqishingiz kerak, дом da bo'lmas ekan. Ko'chadan chiqish, uydan chiqishingiz bilan GPS avtomatik ishlab ketar ekan. O'shandan keyin hisoblab borar ekan ko'chada yurganingiz uchun. Bu ilovani aqlli ishlayapti, gap yo'q. Hozir mana hovlida yuryapman. Hisoblab boramiz, qani? Hisoblab boryapti lekin menda. O'sha 621 metr masofa. 815 qadam. Xo'p, 10 ming qadam ekan. 10 ming qadam yurishimiz maqsad 7000 metr ekan. 10 ming qadamimiz 7000, mana yuryapman. Уже hisoblab boryapti 636. Так, 636, yana 642 bo'ldi. Mana mana shunday holatda bemalol ishlayverasizlar ekan, akalar. Zo'r, menga yoqdi. Ilova menga pul to'lamasa ham men ishlatishni maslahat qildim. Ishlatishda endi ko'pchilik baribir pul uchun keladi. Xudo xohlasa, bu ilova to'liq ishga tushadi, ya'ni to'lov bo'lma, lekin hamma joylar ishga tushib bo'lgan, buni asosiy joylari. Yordam bo'limlari ham bor. Bu yerda aloqa markazi qisqa raqami, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Asosiy puldan yechmas ekan bo'ldi. Menga yoqdi ilova. Xudo xohlasa, ilova pulga ishga tushish bilan bu yerda siz qanchadir qadam yursangiz, xolos, ball berilar ekan. Telegram kanalimga o'tib olsanglar, Telegram kanalimga hamma ma'lumotlarni tashlab turaman, bo'lmasam istoriyaga qo'yib turaman. Qancha ball berar ekan 10 ming qadamga. Bemalol yoki o'zlaringiz usulab qo'llab ko'rsanglar ham bo'ladi. Menga yoqdi ilova. Bugungi videoni shunday iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videomizga maksimal like bosing va kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar, chunki shunga o'xshash foydali va content maker videolar bizning kanaldan topishingiz mumkin. Undan tashqari yana bir narsani aytib o'tib ketardim. YouTube kanalimizning asosiy bo'limiga kirsangiz, mana shu yerda, shuni bossangiz, bu yerda biz накрутка botimiz bor. Unda xohlasa, накрутка botga kirsanglar, xohlasa, nomer Telegram uchun virtual nomer olsanglar bo'ladi yokida Telegram, Instagram xizmatlariga накрутка ko'rsanglar bo'ladi. Undan tashqari boshqa platformalarga ham. Do'stlar, sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Boss Vlogs kanali bo'ldi va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, do'stlar.